Qadrli radio tinglovchilar, bedorlik turkmidan beriladigan bugungi eshitishimizda siz shoir Azam O'ktam ijodi va hayoti haqida tinglaysiz. So'z jurnalist Xulkar Hamroyevaga. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Aziz zamondosh, O'zbekiston xalq shoiri Anvar Obidjonning Azam O'ktam yozmoqchi bo'lgan she'r nomli asarida shunday o'tli, haroratli, armonli tug'yonlar bor. Onajon, qiynamang o'zingizni-da. Menida oromsiz bola faqrini. Tor qilmas allangiz endi behuda uxlatmoq mushkuldir uyg'oq shoirni. Onajon, shoirlik mansabi og'ir. El g'amida tun kun tirakdir ko'zi. Rahma kelib unga bir kuni oxir uxlatib qo'yadi Tangrining o'zi. Azam O'ktam millatning qalbi uyg'oq, qalbi ozod shoirlaridan biri edi. U so'zni, yurtga e'tiqodni muqaddas bilardi. Qalbi iymonga, e'tiqodga to'la. Shogirdlari yaqinlariga yog'du sochib yurgan ummondek ulkan ijodkor edi. U 1960-yil 4-oktyabrda Farg'ona viloyatining mutabar go'shalaridan biri Buvayda tumanida tug'ilgan. O'rta maktabni tugatib, bir muddat tuman gazetasida musahhih vazifasida faoliyat ko'rsatadi va 1980-85-yillarda hozirgi O'zbekiston Milliy Universitetining jurnalistika fakultetida tahsil oladi. She'rlari o'quvchilik yillaridan beri respublika matbuotida bosilgan. Uning 1983-yilda O'zbekiston san'ati jurnalida bosilgan turkumi o'sha davr uchun juda katta ijobiy ma'nodagi shov-shuvga sabab bo'lgan edi. O'zbekiston qahramoni, atoqli adabiyotshunos olim Ozod Sharofiddinov, O'zbekistonda tarjimashunoslik maktabini yaratgan alloma G'aybulla Assalom, muhtaram ustozimiz Saida Umirov, Irsal Toshaliyev, Najmiddin Komilov, Abdug'ofur Rasulovlar Azam O'ktamning iste'dodini, salohiyatini alohida qadrlashardi. Bo'lajak shoir o'zining ilk turkumlari bilan O'zbekiston xalq shoirlari Erkin Vohidov, Rauf Parfi va Anvar bijonlarning e'tiboriga tushgandi. Uning kuzda kulgan chechaklar, kuzatish, ziyorat, taraddud, ikki dunyo saodati, 40-chi bahor kabi kitoblari o'zi hayotligida chop etilgan. Azam O'ktam 1992-yilda Shayx Olovuddin Mansur hazratlari tomonidan o'zbek tiliga ma'nolari tarjima qilingan Qur'oni Karimning ilk muharriri va birinchi nusxa ko'chiruvchisi edilar. Shoir 2002-yilda 41 yoshida Toshkent shahrida vafot etdi. Vafotidan so'ng uning Osmon yaqin, Sahar vaqti yurak yig'lar, Tumaris bilan suhbat, Ko'kdan yog'ilgan nurlar kabi kitoblari nashr etildi. She'rlari ingliz, rus, turk, arab tillariga tarjima qilingan. Iste'dodli ijodkorlarimizdan biri Nodirjon Uzoqning shoir sarlohali she'ri ham Azam O'ktamga bag'ishlangan. Shoir edi mart va o'ktam. Qo'rqardi u na o't, na o'qdan. Nega erta ketdi demang. Asli ko'kdan edi, ko'kdan. Chaqmoq uning tig'i edi. Oftob mangu tug'i edi. Xush keldi deb quvnar osmon yerda faqat yig'i endi. Adovatni nedir g'araz, yarashmasdi unga araz.
ammo biroz ranjib ketdi. Ko'ksi yomon sanchib ketdi. Endi olisdir oramiz, garchi kel deb yolboramiz, qaytib kelmas aslo yerga. Bir kun izlab biz boramiz. Xalqimiz suygan shoir Xayrulla Hamidovning ikki ustoz degan she'rini har yil o'qiganimda qalbimga ham faxr ham armon to'lib ketadi. She'rimda nuqson ko'p, sezilar tahrir, kuylashga ojizman zamin osmonni. Azam o'kdam desa yuragim og'rir, ko'nglim qumsay berar Shavkat Rahmonni. Nazmiy Gulistonda qag'illar qarg'a, bahor o'rtasida kuzgi tasavvur, xayolim to'rida Azam O'ktam va Shavkat Rahmon degich musavvir. O'ylagim kelmaydi injiq ertamni. Dilim solingandek o'ch palaxmonga. Sog'inib charchadim Azam O'ktamni, yurak to'ymas edi Shavkat Rahmonga. Hamon tugamagan yoshlik ertagi, ikki kitob yonar ko'zim o'ngida. Azam O'ktam edi bir qo'limdagi, ikkinchisi Shavkat Rahmonnikida. Men qattiq sevaman qadim o'lkamni. Shukrkim yashagim shunday zamonda, bir ko'zim ko'rganda Azam O'ktamni, bir ko'zim musavvir Shavkat Rahmonda. Voydalik muallima Dilso'z Azimova erta bitgan taraddud she'rida armon bilan shunday deydi. Tug'ilmoq sirlarning onasi, boshi, kimliging anglashga taraddudimiz. Zamin bizni ortgan bir uchoq asli chiptaxona kabi sir hududimiz. Ustoz, sizni erta chaqirdi jannat. Juda erta bitdi taraddudingiz. Jilmayib yotibsiz Farg'onangizda nurlarga to'ldirib chor hududingiz. Shohi Jarir edi din yo'ldoshimiz. Yana ham muqaddas sizlar oq tuproq. Iymon yulduzlarining dafinasi bor bunda Azam O'ktam tug'ilsin ko'proq. O'tkir ko'z, O'ktam so'z qalami bilan puxta tadarrukka chorlab tirikni sizdaylar qutqarar najot sirlarin yecha olmay yotgan odam sho'rlikni. Ustoz, sizni erta chaqirdi jannat. Juda erta bitdi taraddudingiz. Aziz zamondosh, bizni erta tark etgan azizlarimizni, ustozlarimiz, ijodkorlarimiz, jigarlarimizni Alloh rahmat qilsin. Hozir jamoatchi muxbirimiz Gulmiraxon Qurbonova, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi rahbari, O'zbekiston Respublikasi Senati a'zosi, taniqli shoir va tarjimon Minhojiddin Mirzoning Azam O'ktam she'riyatiga bag'ishlangan tadqiqotini o'qib beradi. Inson tafakkur tarzi va ma'naviyati u mansub millat tarixi, madaniy merosi, milliy, umuminsoniy qadriyatlar mohiyati va ahamiyatini xolisona bilish, ulardan oqilona foydalanish, rivojlantirish bilan bog'liqdir. Hech shubhasiz, milliy o'zlikning shakllanishi, milliy taraqqiyot tamoyillari, tabiiy muhit, tarbiyaviy tizim xususiyatlari, diniy ma'rifiy ta'limot ta'siri bilan uyg'unlikda kechadi. Har bir insonning o'zlikka intilish, o'zini tanish va anglash yo'li har xil. Ma'naviy qadriyatlarning yuksalishi, milliy o'zlikni anglash jarayoni, xalqning ma'naviy sarchashmalar, ruhoniy ildizlari jumladan adabiy merosga nechog'lik intilishda namoyon bo'ladi. Zero, adabiyot va san'atga, madaniyatga e'tibor bu avvalo xalqimizga e'tibor, kelajagimizga e'tibor ekanini buyuk shoirimiz Cho'lpon aytganidek, adabiyot, madaniyat yashasa, millat yashashi mumkinligini unutishga bizning aslo haqqimiz yo'q. Bu so'zlar milliy istiqlol tafakkurining shakllanishida, milliy ma'naviy kamolotida, uning badiiy so'z vositasida
o'zligini anglashda uyg'oq so'z adabiyot na qadar muhim o'rin tutishini ko'rsatib turibdi. Har qanday milliy adabiyotning asosini uning millatga ruh bag'ishlovchi tarixi va tili, yuksak insoniy davlatlar tashkil etadi. Milliy o'zlik xalqimizning moziy sinovlardan o'tib kelayotgan boy madaniy va ma'rifiy merosi, milliy qadriyatlari, urf-odat va an'analari, erku saodat yo'ldagi jasorati, tafakkur xazinasi, aql zakovati, axloqiy tamoyillari, millat oldidagi burch va sadoqati ifoda etilgan ilg'or g'oyalardan iborat. Taniqli shoir va tarjimon Azam O'ktam bu borada mustabid tuzumning mustamlakachilikka asoslangan qadriyatlariga nisbatan murosasiz, isyonkor va yovqur she'riyati bilan 20-asr o'zbek adabiyotida milliy o'zlikni anglash jarayonlari takomiliga adabiyotda erk va ozodlik tarannum etilgan asarlar yaratilishiga o'ziga xos ta'sir ko'rsatdi. Uning kuzda kulgan chechaklar, kuzatish, ziyorat, taraddud, ikki dunyo saodati, 40-chi bahor she'riy to'plamlari, bola dunyoni tebratar, xabar kabi nasriy asarlari, publitsistik maqolalari tabiatidagi mardona ruhning mahsuli sifatida dunyoga kelgan. Ayniqsa, Taraddud kitobi nafaqat shoir ijodida, balki milliy adabiyotimiz taraqqiyotida o'ziga xos o'rin tutadi. O'zbekiston qahramoni, atoqli adabiyotshunos olim Ozod Sharafiddinovning fikricha, eng muhimi u birinchilardan bo'lib zamonaviy o'zbek she'riyatiga diniy ma'rifiy ohanglarni olib kirdi. Uning Taraddud, Ikki dunyo saodati kitoblari Qur'oni Karimdan chuqur bilimga ega bo'lganligini isbotidir. Shoir inson va tarix, inson va davr o'rtasidagi yangi ruhiy rishtalarni izladi. Uning asarlarida inson umri va ruhiyatida kechadigan evrilishlar, fasllar misol muayyan vaqt doirasida o'zligini namoyon etadi va o'zidan keyingi faslga yo'l ochib beradi. Shoir aytganidek, na iltijo, na ko'z yosh, na pushaymon o'tgan fursatni ortga qaytaradi. O'z-o'zidan inson falakning aylanishi, zamonlarning o'tishi tabiat qonunlariga qarshilik qila olmaydi. Shunday ekan, fursat g'animatligini anglamoq, Azam O'ktam ijodida ko'p bor ta'kidlangan, yil yiqilar yilning ustiga, tugab bormoqdadir yoshlik, taraddud, dimog'imga zulmatning oroldagi o'ylar, uyqum qochgan kechada. Shoir kundalik voqea hodisalardan o'ziga xos alohida falsafasi va go'zalligi bilan ruhiyatimizning yayratadigan, ko'ngil ko'zimizni yashnatadigan, ilohiy irfoniy olamimizni boyitadigan poetik shakllar yaratdi. Uning she'rlarida avvalo iymon ziyosi, vijdon shami, ozodlikka tashna yurak shiddati, chuqur tafakkur bilan uyg'unlashgan ajib haroratli sehr, maftunkorlik va samimiyat uchqunlari porlab turardi. Har bir so'zining nafaqat o'z tarovati va ohangi, balki qalbi, ruhi bor edi. Zukko kitobxon uning ma'yuslik ichra o'kitamlik ovozi eshitilib turgan so'zlardan allanechuk nur taralayotganini osongina ilg'ab oladi. Shoir xotirjamlikka toqatsiz bo'lib, vaqti umr lahzalarini samaraga bo'ysundirishga intilardi. Umri mehnat, zahmat, izlanish ichra kechardi. U qadim sharq va jahon adabiyotining hikmat to'la durdonalari bilan bir qatorda yangi dunyo adabiyoti silsilalarini ham sevib mutolaa qilardi. Rabindranat Tagor, Bernard Dadi, Nikolay Rubtsov asarlari bilan bir qatorda Vladimir Visotskiy she'rlarini ham o'zbek tiliga tarjima qildi. Tarjimalari alohida ilmiy tadqiqot uchun asos bo'lishga arzirli. To'g'ri, har bir navqiron avlod yangi adabiyotga o'z ovozi bilan kirib keladi. Hazrat Navoiy iboralari bilan aytganda, so'z chamaniga yangi mavzu, rang, ohang olib kiradi va bu adabiyot kechagi adabiyotdan butunlay farq qiladi.
Azam o kitam o'zining 42 yillik qisqa umri davomida nihoyatda og'ir va murakkab dog'onlarni bosib o'tdi. Uning so'zlari qarida birda dilxon, birda dilkash farg'onacha tabiiy sado yangrab turadi. Azam o kitam lirik qahramonning ichki kechinmalari, sog'inchi va dardu armonlari istiroblarni ifodalashda xotira qatlardagi yog'duni samimiy va haroratli satrlarga ko'chiradi. Milliy o'zlikni anglash o'z tabiatiga ko'ra emotsional hodisadir va uning asl qiyofasi millat ozodligi uchun kurash, uning manfaatlari, ornomus va g'ururini, qadriyatlarini himoya qilishdan namoyon bo'ladi. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlari to'g'ri ta'kidlaganlaridek, Azam O'ktam janoblarining Taraddud kitoblarini o'qiganda kamina xodimingizda mutlaq boshqa bir fikr paydo bo'ldi. Ko'pdan beri o'ylab izlab yurgan she'riyat mana shu darajaga chiqsa edi degan xohish, istakni aynan Taraddud kitobida ko'rdim. Avvalo tan olib aytishim kerakki, men Azam O'ktamni yaxshi tanimas ekanman. Bu ehtimol kamchiligimizdir. Lekin shunchalik she'r bitishga iqtidori bor shoir ham vatandoshni tanimaslik albatta biz uchun obro' ham bo'lmas. Menga bu kitob kimdir tarafidan hadiya tariqasida bir necha kitoblar orasida yuborilibdi. Ba'zi bir kitoblarni olib, birinchi sahifasini o'qigandan so'ng, ikkinchisini ochishga inson o'ylanib qoladi. Lekin Taraddud kitobining birinchi sahifasidagi she'rni o'qib bo'lgan inson esa sergaklanishi, tezroq ikkinchi sahifani ochishga urinishi, menimcha, turgan bir gapdir. Shuning uchun Taraddud kitobidagi she'rlar to'g'risida aytiladigan kamtarona mulohazalar shoir shaxsini mutlaqo tanimagan insonning mulohazalari bo'ladi. Albatta, kamina xodimingizda shoirlik yo'q, adabiy tanqidchilik malakasi yo'q, she'rlarga baho berish davosi ham yo'q. Lekin kelgusi gaplar oddiy bir sherxonning fikru mulohazalari va sizlar bilan o'rtoqlash uchun aytiladigan fikrlar bo'ladi desam xato qilmagan bo'laman. O'z davrida ko'pchilikni hayratga solgan va hozir ham hayratga solayotgan Taraddud to'plamidagi birinchi she'rni o'qiymiz. O'tinch deb nomlangan she'r shunday boshlanadi. So'zim, jonbaxsh so'zim, yordin menga shirin hikoyat qil. Ko'zim yig'la bu yorsizlik, bu hijrondan shikoyat qil. Cho'lponona nafas ufurib turgan bu satrlarla shoir ulug' ne'mat so'zga ilohiy yor ilinjida iltijo qiladi. Betoqatlik, hijronzodalik ichra chorasiz taskin izlaydi. Aslida bu chorasizlik uzoq yillar cho'zilgan hijron tuni ichra chora yog'dusiga intilmoq, asl yor, haqqa yetishmoq sog'inchi mavjud. Shoir nurlanib tug'ilgan so'zdan, uning zamiridagi betimsol taftdan ruhiy saodat, ma'naviy qudrat va quvvat oladi. Muqaddas so'z, uyg'oq so'z, pok so'z millatni ko'ngli yuksak elning o'zini ham yuksaklikka ko'tarishiga, tarbiyalashiga ishonadi. Shoir she'rlarini o'qir ekansiz, mustabid tuzum davrida, zulm iskanjasida pok qalbda nurga cho'milgan, so'z milliy ruhga ta'sir qilib, millat tafakkurini o'zgartirishga, ulg'aytirishga qanchalar ta'sir qilganini qalbdan his qilasiz. Shoir dard bilan yozar ekan, so'zga arz qiladi. So'zdan madad kutadi, so'zdan himoyat o'tinadi. Qo'lim, yop kel quloqlarni, eshitma hech malomatni. Yurak, och kel u daftarni, yana boshdan rivoyat qil. Oyog'im, yur, ketaylik bu zulmkorlarni yonidan. Yetib borgach sinib bitkil bugun, ammo himoyat qil. Bu she'rlarda uzoq yillik ma'naviy ruhiy tashnalikdan so'ng muqaddas islom dini ma'rifati, komillik axloqi sarchashmalaridan bahramand bo'lgan insonning fikrlari, istiroblari va xalqi uchun kuyinishi o'z ifodasini topgandir. Dar haqiqat, ruhan poklanish, qalban ulg'ayish, iymon nuri,
milliy o'zlikni izlagan va anglagan ko'ngilgina xalq va vatan uchun, millat uchun kuyinishi mumkin. Fikrlovchi odam umr bo'yi tashqi to'siqlar bilangina emas, balki o'z nuqsonlari bilan ham kurashadi. Jamiyatga befarq bo'la olmagan insonning ichki dunyosida xilma-xil fikrlar, bir-biriga zid tuyg'ular tinimsiz olishadi. Azam O'ktam she'rlarida hayot va umr qadri, ma'naviy bedorlik to'laqonli aks etadi. U ko'ngil evrilishlarini ifoda hamda tasvirda yangilanayotgan vosita va usullarni kashf etadi. Shoir "Mening ertagim" she'rida xalqimiz o'tmishi, ulug' ajdodlarimiz tarixi bilan uzviy bog'liq ekanligiga, Hazrat Alisher Navoiy, Mirzo Bobur kabi allomalarimizning dunyo siyosati va ma'naviyati, madaniyati va san'ati taraqqiyotiga kuchli ta'sir o'tkazganiga urg'u beradi. U dunyoda o'zbek ertaklaridek yuksak tarbiya maktabi yo'q ekanligini biladi va lekin bu ertaklar bolalarni uxlatish uchun aytilishini xohlamaydi. Sherdagi har bir uyg'oq so'z o'sha teran tomirlarning aks sadosi ekanligini bildirib turadi. Shoir o'z xalqining o'tmishini bilmaslik millat farzandlari uchun ma'naviy fojia, ruhiy inqiroz ekanligini tag ma'nolarga singdiradi. Mantiq va ehtiros rishtalarini faqat o'ziga xos uslubda bog'laydi. Dard bilan, yurak nidosi bilan hayqiradi. Bolam massan mudrasang, bu juda uzun ertak, tingla agar bo'layin desang haqiqiy erkak. Boq xalqning o'tmishiga, ertangni o'ylagan payt, ertak aytsang o'g'lingga, uxlatmaslik uchun ayt. O'z munosabati, dunyo qarashi, fikrlarini yurtining o'tmishini o'ylab, ezilib kuyinibgina ertak obrazi orqali to'laqonli va haqqoniy ifodalaydi. Shoir uchun ma'naviy adolat, milliy o'zlik va milliy g'urur egizak tushunchalardir. Sherdagi tuyg'ular ziddiyati ijodkorning shaxsiy istagi emas, balki jamiyat hayoti va inson ongi shurida yuz berishi kerak bo'lgan qaltis burilishlar hamda shoir estetik idealdagi keskin o'zgarishlar bilan aloqador holda yuz berayotgan obyektiv ijodiy jarayon mahsulidir. Favqulodda tashbihlar, poetik obraz strukturasidagi barcha evrilishlar she'riyatdagi tuyg'ular ziddiyatining ta'sirida yuzaga keladi. Qulsan desa o'z yurtimda birov, so'karman tilga solsa-da g'arov. Qalbimni bosib ololmaydi yov, ko'ksimni kersam ziynatim bo'lmas. Azam O'ktam qizimga hasrat she'rida qalb bor manov yerda, unda bor tugun deya o'kinadi. Negaki shoir insoniyat uchun eng oliy baxt qalb ozodligida deb biladi. Zulm zanjirlari bilan bog'langan mehnatkash, jafokash o'zbek xalqi o'z elida ko'ksini kerib yashashi kerakligini yurak yuragidan his qiladi va qalbimni bosib ololmaydi yov deya hayqiradi. Mustaqillikdan oldin O'zbekistonda barcha hujjatlarning rus tilida yuritilishi millat uchun katta fojia edi. Xalqning ko'ngliga va milliy qadriyatlarga butunlay begona bo'lgan so'zlar begona o'tlar kabi millat gulzori va bog'larini bosgan. Bunda sharqona zebo atirgullarning erkin o'sishi, nafas olishiga to'sqinlik qilardi. O'zligini anglagan shoir boshini mag'rur tutib, milliy g'ururni kuylaydi. Begona o'tlar yerimda o'ssa, gulmas tikanlar yo'limni to'ssa, asl do'stsan deb yov qo'lim qissa, yuz ming dam ursam millatim bo'lmas. O'tgan asr 80-chi yillarning oxirida g'ozaga sepilgan zaharli dorilar tufayli o'zbek qishloqlarini yuqumli sariq kasalligi vaboday bosib ketgan, butun boshli oilalar juda katta talofat ko'rgandi. Shoirning qishloqqa xat she'ri aynan o'sha uqubatli davrning jarohatlari, og'riqlarini esga soladi. Xat keladi tez-tez qishloqdan. Menga tashvish ob kelar bular, mador ketar qo'lu oyoqdan, o'qib turib
dod degim kelar. Sariq bilan og'ridi Oybek, so'ngra yuqib qoldi Boburga. Abdullaning mazasi yo'qdek, Nodiradan o'tdi Nosirga. Sherning mohiyati uning kurashchanlik ruhining balandligida ko'rinadi. Aslida ham yurti uchun qayg'urgan bedor qalbning umri haqiqat va adolat uchun ayovsiz kurashlarda o'tadi. Adolat va isyon bilan vobasta eng ezgu orzular himoyachisi bo'lgan ijodkorning maqsadi qismat yo'llari millat tarixidagi kurashlar silsilasi bilan uyg'unlashib ketadi. Ismlarin bir o'ylang axir, o'ynab kulib o'tmagan bari. Nahot shundoq ketar bir umr bizning mangu qiynaydi sariq. Azam o'kitam she'riyati yuksak xur fikr, mustabid tuzumga isyon va chuqur his hayajonning uzviy birikishiga asoslangan. Shoir o'z xalqi, uning jigarbandlarini har qanday balolar va ta'sirlardan asrash, jamiyatni poklash, muhitni sog'lomlashtirish uchun qayg'uradi. Ham qishloqlar, bo'lingiz hushyor, kelajakni unutmang birdam, dalalarga yo'latmang zinhor, bolani ham, dorilarni ham. Badnom demas bolani hech kim, elni tildek asrang har mahal, ehtiyotlang kasaldan doim, ismlari haqqi loaqal. Sherdan sherga Azam O'ktam yuragidagi kurashchan, isyonkor ruh o'sib boradi. Shoir yuragidagi armonlar, alamlarni cheksiz istirob bilan ifodalaydi. Vatan sog'inchida o'rtangan Zahiriddin Muhammad Bobur, hassos qalbi, buyuk iste'dodli uchinchi kuchlar ta'siridagi saroy fitnalari tufayli xazon bo'lgan Nodira begim, sobiq mustabid tuzumda nohaq jabr chekkan Abdulla Qodiriy, Usmon Nosir va Oybekning tabarruk ismlari bilan atalgan bola asli daho bo'lishga munosib ekanligini, ularni g'ozalarga sochilayotgan dorilardan, turli kasalliklardan asrash kerakligini uqtirmoqchi bo'ladi. Buyuk millatning vorislari paxta yakka hokimligi tufayli sobiq tuzumning qurboniga aylanayotganligini ochiq aytadi. Bu o'sha davr uchun nihoyatda muhim va jiddiy masala edi. Azam O'ktam she'rlarining hayotiyligi va haqqoniyligi, mazmundorligi ham shunda. Shoir xalqini qiynayotgan ruhiy kechinmalarni katta ijtimoiy muammolarga bog'laydi. To'g'ri, milliy mustaqillik tufayli she'riyatda voqelikni va uning ta'sirida tug'ilgan kechinmalarni butun murakkabligi, ziddiyati bilan aks ettirishga imkon tug'ildi. Lekin Azam O'ktamning bu yovqur she'rlari istiqloldan oldin yozilganligi bilan biz uchun qimmatlidir. 37-yil she'rida shoir istirob bilan shunday dedi. Seni suysalar ham, suymasalar ham. Seni deb kuysalar, kuymasalar ham. Dilingni bilsalar, bilmasalar da. Tilingni bilsalar, bilmasalar da. Imkon bera bilding yayrab yurishga va bunda bearmon davron surishga. Kindik qoni tomgan yurt, ota makon, ona tili mavzusi fikrlari shiddatli, haqiqat parast shoirning ma'naviy olamidagi yorug'lik singari namoyon bo'ladi. Ona vatanimiz o'zbek xalqining dilini va tilini bilmaganlar tomonidan ayovsiz toptalgan. 1937-yilning shoir yuragi to'la dard bilan tasvirlaydi. Qanday dilbandlaring bor edi, hey. Yoqur farzandlaring bor edi, hey. Bilmaymiz qaydadir bu nechuk jabr, olislarda ne nur to'la qabr. Bag'ringa sig'madi sho'rliklar, ey voh. Senga do'stlar dushman ataldilar goh. Ko'plar bir ko'rarga zor edi xalqim, peshonang shunchalar tormidi xalqim. Haq so'zning ildizi chuqur, tarixi uzoq, yo'li mashaqqatli.
Shoir davrni barcha fojialari bilan ko'rsatyapti. Uning fidoyi qalbi millat manfaatlari, haqiqat va qalb ozodligi uchun g'oyalar jangiga kirishar ekan, katta qarshiliklarga duch kelishi aniq edi. O'zi aytmoqchi, tanladim sal og'irroq yo'lni, sal osonroq jon berayin deb. Birgina jo'natilmagan maktub qancha-qancha sirli tug'yonlarning pinxona dardi, armoni, pinxona qo'shig'i, dil hayqirig'i, qancha-qancha yovqur qalblarning ko'ksiga ko'milgan faryodidir. Nozikitob musavvirning qil qalamidan tortilgan nurli manzara, ko'rdim og'ir xansirab botayotgan quyoshni, zulmat kundasiga jim yotayotgan quyoshni. Shoir kun botayapti demaydi. Zulmat kundasi o'sha holatni yanada chuqurroq, ta'sirliroq ifoda etadi. Badiiy sintez teranligi, ramziy majoziy mohiyat ustuvorligi, ruhning oniy lahzalarni ilg'ashga intilish kuchli. Quyosh va zulmat faqat ozod emas, balki unda inson tanazzulidan keyin yuz beradigan ruhiy holat ifodasi. Quyoshda umidvorlik tuyg'usi yashirin. Shoirning badiiy mahorati shundaki, u mehr va qahr, diyonat va xiyonat, adolat va adovat oralig'idagi hayot lahzalarini vaqtning shafqatsiz harakatidan to'xtatib, go'yoki uni abadiyatga muhrlayotgandek bo'ladi. Tuyg'u bilan fikrning, aql bilan yurakning g'oyatda nozik, g'oyatda ta'sirchan uyg'unligini topadi. Bosh maqsadini tug'yonlar mavjiga singdirib, yuborgan holda ifodalaydi. Quruq ritorika mavhum mushohadalardan o'zini tiyadi. Botayotgan quyoshning botayotib ham qalbning istishiga, yo'lingni yoritishga ishonasan. Haqiqiy shoirning so'zi ham shunday, afsun va sehrga, qudratga ega bo'ladi. She'rlaridan shoirdagi o'tkir qalam, o'ktam so'z, o'tkir nigoh azamona ohang sezilib turadi. Ko'hna dardu istiroblarning yangi suratlariga duch kelasiz. Hissiy, tafakkuriy rangin to'lqinlar iskanjasiga tushib qolgandek his qilasiz o'zingizni. Uning yovqur she'rlari butun bir avlodning nafasi, butun bir davrning nafasi edi. Shoir ko'ngil qaridagi iymonni ming bir rangda, ming bir ovozda, ming bir qirrada namoyon etadi. O'zbekiston xalq shoiri Rauf Parfi aytganidek, shoirni ichkin anglash, tushunish hamisha og'ir kechadi. Satrlarning ortida, satrlarning sathida, uning teran tublarida nelar borligini barcha ham idrok eta olmaydi. Lekin bilamizki, she'riyat yovuzlikka sutrayotgan nafsga qarshi kurashadi. Kichikni ulug'laydi, katta ketganni yerga imlaydi. Baribir haqiqatni aytadi, aytaveradi. She'riyat shuning uchun ham abadiydir. Azam O'ktam har safar birinchi marta yozayotgandek hayajon va hayrat bilan yozardi she'rlarini. Soddagina xulosam she'rida shoir shunday deydi. Faqat O'zbekiston yo Rossiyada emas. Hatto Amerikada ham bosqinchini sevmas ekan yerini sevgan odam. Sotmas ekan do'stlarini, eliga kuygan odam, kamsitmas ekan elni, tilini suygan odam. She'rda inson ichki dunyosi va ichki isyonining nihoyatda chuqur ifodasi, qator ijtimoiy masalalar qalamga olingan. Hayot oqimidagi murakkab jarayonni ko'rsatadi. Dunyoda sodir bo'layotgan voqeliklar mohiyatini teran ochadi. Eng qaltis masalalar to'g'risida jasorat bilan yozadi. Millati yo'q bu tuyg'uning. Tuzumi ham yo'q ekan, yopib bo'lmas ekan hech qanday qizilmi, qoramı etaklar bilan. Charaqlab turgan quyoshni hamma tik ko'tarib yurarkan, shartta tikib qo'ygan narsasi boshni. Azam O'ktam she'riyati ijtimoiy mazmunning salmoqdorligi, o'tkir publitsistik pafosi, mardona ruhi bilan ajralib turadi. Uning oroldagi o'ylar, uyqum qochgan kechada, xalqimiz dushmanlariga,
Jallod hukmin o'qidi oxir. Buxoroga borganda 37-yil she'ri, qishloqqa xat, soddagina xulosam, xosiyat momo armoni, azagaku so'z yo'q. Qishloq chevari, cho'lpon, tongdagi o'ylar, dalil kabi she'rlari 20-asrning eng qizg'in ijtimoiy siyosiy voqeligining, ma'naviy siyosiy fojialarining badiiy ko'zgusidir. Milliy o'zlikni anglash insonning ruhiyatini poklaydi, g'uborlarni yuvadi. Insonni anglash aslan qiyin edi. Globallashuv davrida bu jarayon yanada murakkablashdi. Ming yillar davomida insoniyat, qadriyat muhofaza qilinmasa, u asl qimmatini yo'qotishi haqida qayg'uradi. Har qanday ilm, badiiy ijod zamirida inson kamoloti, uning fikriy yuksalishi bo'lsa, o'q ildizida milliy o'zlikni anglash tarbiyasi turgan bo'ladi. Zero, milliy o'zlik tuyg'usini anglamasdan komillikka erishib bo'lmaydi. Shoir yurtdoshlari hayotini, o'zi yashab turgan muhitni haqiqat asosida o'zgartiruvchi, tarixni yaratuvchi kuch sifatida tasvirlamasa, milliy o'zlikni anglash tuyg'usi haqida gapirish ortiqcha. Izlanish intilishlar, qat'iylik, dadillik bilan muayyan maqsad asosida olib borilsagina samara beradi. Inson ongu shuuridagi aynan shu jarayonni azam o'kitam badiiy mantiqiy ischillik, yuksak mahorat, haqqoniylik bilan ko'rsata oladi. Adabiyotimiz hamma davrlarda qayta yangilanadi. Yaratish, kashf etish davrini yangidan boshdan kechiradi. Dar haqiqat, o'zbek she'riyati bog'ida azam o'kitam daraxtini tez ilg'ab olasiz. Bu daraxt ko'p zamonlar ajoyib g'aroyib mevalarni arg'umon qilajak. Bu daraxt bog'ni sarg'aytirib qo'ymaydi. Doim qayta tug'ilib, qayta o'lib, qayta tirilib, shovullab turaveradi. Aziz zamondosh, o'ylaymanki, taniqli shoir va tarjimon Minhojiddin Mirzoning azam o'ktam she'riyatiga bag'ishlangan tadqiqotida ko'tarilgan mavzular sizni ham mulohazaga chorlaydi. Yaqinda Qarshi davlat universitetida iste'dodli shoira va olima Nilufarxon Umarova, o'zbekning erta so'ngan ikki yulduz shoira Azam O'ktam va Nazar Shukur ijodini o'rganib, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktorligi ilmiy unvoni uchun dissertatsiya yoqladi. O'ylaymizki, Azam O'ktam ijodining tadqiqotchilari ko'payaveradi. Hozir e'tiboringizga 20-asr o'zbek she'riyatining zabardast shoirlaridan biri Azam O'ktam she'rlaridan havola qilmoqchimiz. Ularni taniqli so'z san'atkori Ernazar Yorbekov o'qigan. Onamga yig'iga o'xshagan tabassum bilan yana qoshingizga qaytmoqdadirman. Bu yerda hech kimsa parvo qilmagan dil rozimni sizga aytmoqdadirman. Men osmondan yerga tushib qolganman. Do'stlar xiyonati boshimni egib, muhabbat visoldan bezib qolgandim. Hatto baxtiyorlik jonimga tegib. She'rsiz bedard kunlar bisyor bunchalar. Shodimon kunlarim ortiq ko'paydi. Ilhom meni sernoz malikalardek fuqaro, fuqaro, fuqaro deydi. Qog'ozga egilgan boshni ko'tarsam, yuragim hirqirab so'z aytdi og'ir. Shoirmas so'zni ming kuylarga solgan, she'rni deb ming kuyga tushganlar shoir. Asablar qaqshaydi dunyoga boqsam, hanuz to'qnash kelar yetimlar, tullar, urush o'chog'ining nafsi yomondir, unga o'tin bo'lar bolalar, gullar. Biz qutlug' manzilga yetmog'imiz shart, kurash intihosi saodat zotan, o'zni fido etmak ham axir bir baxt, biz vatanga kerak.
bizlarga vatan. Yasholmasang butun hayoting bekor, bir qalbda ishq bo'lib, saodat bo'lib, moviy kelajakka bormaslik darkor, ezgulikdan mash'um qora xat bo'lib. Manzilim olisdir. Menga yo'l tilang, bobom muqannaning ko'ylagidek oq. To zaminda tinchlik barqaror bo'lsin, dunyoning iqboli yanada porloq. Qo'qon shamoli. Bu tabiat qarg'ishi emas. Shamol bunga kelgan ataylab. Aytgan nimjon bo'lar bolalar o'stirsangiz ortiq avaylab. Mashaqqatdan qochmadim hargiz, entiktirar kunlar visoli, qayda bo'lmay quloqlarimga hayqiradi qo'qon shamoli. Bir gul desang, bunda o'zingni kuchimga dosh berolsang gulsan, ko'zlarimga qum to'lsa hamki, sayrayolsang asl bulbulsan. Balki uni bilmaydi ko'plar, o'tinmaydi to'rt faslda ham. Bunda yashar kimki do'ppisin tuta bilsa boshida mahkam. Kuz ko'roydin, jim o'tiribman. O't o'chgan o'choq boshida o'tirgandek bo'lurman go'yo sokin yuragimning qoshida. U kunlarga qaytkim keladi. Jimgina yashashga xushim yo'q, xayolimda gulxan lovullar kul ostida miltiraydi cho'x. Iqror, kuy bo'l qo'shig'imga mama guldirak. Buncha gursillama, og'ir bo'l yurak. Qiynaldim, sirimni ochishim kerak. Bir baxtsiz ayolni sevaman. Har kun nasibasi haqorat, qarg'ish, bahori bir lahza, uzun umri qish. Bir istagi qolish, ming ahdi ketish, bir baxtsiz ayolni sevaman. Aldamchilik, yolg'on mendan naridir. U mening jonimdir, malak, paridir. Birov deb yashnadi, men deb qaridir. Bir baxtsiz ayolni sevaman. O'tda kuydi, suvda cho'kdi yil kuni. Menga nasib etdi oydin bir tuni. Endi o'lgim kelar, jim quchi uni. Bir baxtsiz ayolni sevaman. Qo'shiq xalq yo'lida. Farg'onadan kelaman. Kelasanmi yaro, kelasanmi yor? Senga oshiq bo'lganligim bilasanmi yaro, bilasanmi yor? Odamlar bor dunyoda, g'oyatda makkori, dog'uli ayyor, soyangni ham choh kavlab, ko'mmoqqa tayyor, ey ko'mmoqqa tayyor. Bir boshga, bir o'limni bo'yinga oldik, o bo'yinga oldik, kim bevafo bo'lsa uni xudoga soldik, o xudoga soldik. Suvning tinig'i turib ichdi loyini, yo ichdi loyini, eson bo'lsak ko'rarmiz uning holini, yo uning holini. O'tmishning ko'ziga qum sochmak xatodir, ey sochmak xatodir. Taskinim shul yakkaning, yori xudodir, ey yori xudodir. Oraliqda jonimga tegmoqda barchasi bir-bir, jon esa xalqumga kelar oxiri. Bitta men yo'q bo'lsam ne bo'pti axir? O'zbekning kamayib qolmas shoiri. Na Toshkent, na Qo'qon biladi meni. Axir o'z-o'zimni aldab netaman? Shu oppoq qog'ozdan yashiray neni? Bir o'lib ko'rmadim xolos. Ketaman. Bir qaltis quladi kech kuzgi oftob. Cho'qqidan cho'qqiga urilib sindi kunning siniqlari, bunchalar serob, ular yulduz bo'lib miltirar endi. Yana begonalar yanglig' turarman, mezbonlarga o'xshar otam ham onam, qishloq ko'chalarini kesib yurarman, tanimas do'stimning bolalari ham.
qiynagay har narsa yurakni ezib shohi sinib qaytdi qo'chqor podadan ayanchli g'ingshiydi ko'nglimni buzib itim yaralanib keldi to'dadan so'ng tongda jo'narman yana qaltirab o'z holim o'ylayman achchiq jilmayib shaharda bolalar kutar mo'ltirab qishloqda validam qolar mung'ayib so'roq talpinding yig'lading yelding dunyoga so'ylagil sen nechun kelding dunyoga buzildi ayt nima qilding dunyoga o'zingni kim deya bilding dunyoga tilingni tiymaysan besharim so'ylar ko'zingni tiymaysan buzuqqa bo'ylar o'zingni tiymaysan nelarni o'ylar hech jazo yo'qmikan bundoq zinoga malomatning toshi tegmagan boshing mag'rur tutmoqlikdan tiymagan boshing hattoki onangga egmagan boshing berding bir havoyi puchak safoga tengsiz ta'riflarni o'qigan ko'zing ulug' tarixlarni o'qigan ko'zing qutlug' harflarni o'qigan ko'zing ne uchun tikding bu yuziq qaroga qishda qushlarga don sochgan qo'lingni nopok luqmalardan qochgan qo'lingni Alloh deb duoga ochgan qo'lingni uzatding yeyishi ishi haromga to'ydirib o't qonga to'ygan yurakni o'ldirib haq deya to'lgan yurakni so'ldirib ishq ila kulgan yurakni sen qandoq sig'yapsan yorug' dunyoga ko'kdan yog'ilgan nurlar otamga duo denglar tunga yem bo'lmagurlar onamga duo denglar yo'l poylab mo'ltiragan har og'izga qaragan oydin kulcha tilagan bolamga duo denglar umr o'tdi balki bekor hali qandoq kunlar bor bolaligim beg'ubor olamga duo denglar otdim oshiqni tikka tushar chikka yopukka yetkazmoqchiman ko'kka nolamga duo denglar tark etmasin qo'limni oydin qilib yo'limni nari quvar o'limni qalamga duo denglar qizimga hasrat oyga o'xshaydi ya jujuq yuzlaring hech bir lug'atda yo'q shirin so'zlaring muncha hayron bo'lib tikma ko'zlaring qarashga dov bermas yuragim tumor umrni o'rislar lahzalik bilar tojiklar uch kun deb donolik qilar ajabki o'zbeklar besh kunni tilar bu umr baribir boqiy emas tumor tun uzun qisqadir umri nahorning uch oygina xolos qara bahorni gul ziynat dermikan o'ziga xorni kishan bilaguzuk emasdur tumor qalb bor manov yerda unda bor tugun so'zim xoh tushunma yo xoh tushun senga rost so'zlagim kelyapti bugun farishta emasdir dadang ham tumor yo'l yil yiqilar yilning ustiga xotiralar tipirchilar xit yelkam og'rir qaqshar ustixon yuk ostida siltanar umid beraymikan taqdirimga tan nahot bari tugadi yohu yildan yilga yetaklab o'tgan orzularim ushalmadi-ku sergak qadam tashlayman axir yurar yo'lim qalin tikanzor benihoyat uzundir umr bittagina oq ko'ylagim bor yuksaklarga cho'zibman qo'lni omon yetay unga ishqilib tanladim sal og'irroq yo'lni sal yengilroq jon berayin deb qadam bosish tobora qiyin umr kiftda qaqshar ustixon olg'a qarab yurganim sayin yil yiqilar yilning ustiga jo'natilmaydigan xat
Nechun seni ko'rsam g'amlarim ketar. Ko'zlari g'ussaga to'lgan guloyim. G'am nedir ortiq u kamlarim ketar. Bor yo'g'im zer zabar qilgan guloyim. Sultan bo'la olmasman uyingda sening. Sen ham bo'la olmassan g'amxo'r dastyorim. Nahot yaralgansan sho'rimga mening. Hamisha bemorim, hamisha zorim. Hali yer ostiga emasmiz loyiq. Farishta emasmiz ko'kka chiqarga. Ajabki hakamdir bizga xaloyiq. Kuch yo'qdir tog'nimas so'zni yiqarga. Hargiz bora olmasman sen tomon bosib. Sen ham chiqolmassan ostona hatlab. Men o'qib yig'layman o'zim xat yozib. Senga yetib bormas men bitgan xatlar. Iltijo. Uh desam kiprigi ko'zi namiqqan, ketsam ko'zlarida yoshlari jiqqa, men yashnagan sayin rangi siniqqan sevarim sohul. Boshimni egmagan menga bosh egib, puch urug'la qolgan saraddon ekib, ro'shnolik ko'rmagan oshnoga tegib, sevarim sog'ul. O'zing bilgan, balki bilmagaydirsan, izn etmasam hatto kulmagaydirsan, demak men aytmasam o'lmagaydirsan. Sevarim sog'ul. Bog' ko'zim tinib ketdi, sirqirar ko'ksim. Barpo etilmagan bog'inga qarab, umri yoshligimning qalbimning aksi asabiy g'oldirar. Seni quvib yetolmagan soylar g'azabli guldirar, senga ergashib ketolmagan tog'lar. Bog'ing sari bordim ko'roydinda, gurkirab o'sardi begona o'tlar. Yuldim alamlarni yulganday qalbdan. Do'sting yo'q ekana qadirdonim, ining yo'qmikana og'am, eling yo'qmidi ya jigarim. Qog'oz qoraladim qorong'ulikda, men kimman? Armondan bo'lak hech vaqosi yo'q yosh shoir. Soqovga o'xshashar og'alarim, xalqim deb yurgan bu erkaklarda bormi axir his? So'ng uxlabman shundoq sayhonda, junjikib uyg'ondim saharda nogoh. Qog'ozlarim ho'l qipti shudiring, tunda timirskilab yozgan so'zlarimga kirib ketgan ekan beixtiyor shumg'iyaga o'xshagan harflar. Men kimman? Armondan bo'lak hech vaqosi yo'q tosh shoir. Sog' ovga o'xshashar og'arlarim, xalqum deb yurgan bu ermaklarda bor axir hirs. Maydalab tashladim qog'ozni. Asabiy g'oldirardi sen quvib yetolmagan soylar. G'azabli guldirardi senga ergashib ketolmagan tog'lar. Qanotlarim ko'zginamning oqi tumaris, Temur ko'zimning qorasi. Biri yovim qirar, birisi qarg'ar. Unisi lochinim, bunisi gulim. U mag'rur boqsa, bu javdirab qarar. U birla umr xush, bu birla o'lim. Yolg'iz Alloh erur qodir bilgichim, mudom sidqu tavfiq tilarim shundan. Udir tobut kashim, budur yig'ichim, undan umid qilib qo'rqaman bundan. Tarbiya chidasangiz gap shu Temurbek o'g'lim. Egam berib tursa ajalga omon, dov yurak farzanddir tilab olganim. Kelmaysiz ko'chadan yig'lab hech qachon. Mendan ko'mak emas, yo'l yo'ruq so'rang. Bor bilimim sizga, davlatim sizga. Jon bolam, ko'nik kim kelmaydi sira, hozirdan yengilib qaytishingizga. Thank you.
aziz zamandosh. So'z musiqaga ko'chganida qo'shiq bo'lib bizning qalbimizga ham mehr, ham armon soladi. Ham bizni bu o'tkinchi dunyoning qaysidir haqiqatlarini anglashga chorlaydi. Azam Oktam she'rlari bilan aytiladigan qo'shiqlar sizning qalbingizga ham zavq, ham taskin, ham tasalli solishiga. Shuning barobarida bu dunyoning sirru sanoatlarini hamisha ogohlik bilan kuzatishga da'vat etadi. Aziz zamondosh, butun dunyo xalqlarini, ular qatorida yaqinlarimizni duo qilaylik. O'tganlar haqiga biz o'qiydigan duolar, tilovatlar bizning o'zimizning ham ruhiyatimizni poklaydi. Shoir Azam Oktamning o'tli qalamidan meros, otash qalb satrlari bizni doimo qalb ozodligiga chorlab turadi.